Assalomu alaykum. Xullas kalom, biz Quvasoy shahardamiz. Rimustullarimiz quyishdamiz. Bir quyilish jarayonida ham syomka qilib chiqaraylik dedik. Batafsil bir ma'lumot berib qo'yaylik deb. Har xil anaqalar bo'lyapti, vaziyatlar, tushungan holat, tushunmagan holatlar, shunga bir qator xullas kalom. Uyimiz oldi fundament quyilgan ekan. Podushka stakan yo'q. Podushka stakan bor holatda ham bir batafsil tushuntirib o'tamiz. Hech qanaqa joyga yetib bo'lsak. Fundament teshdik, armatura qoqdik, karkasini bayladik. Quyishni boshladik, xudo xolisa. Qalbda yetishgani kelganimizda ham bir syomka qilib chiqaramiz, chiroyli qilib. Xizmatlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar, vodiy bo'ylab xizmatdamiz. Rimustullarimiz.